Рубашка si uzun bo'lsin, брюки si ham keng bo'lsin deyotgandingiz, именно siz uchun mana olib kelib qo'ydik shunaqa zo'r ромашка yoqali, yoqalari ham ajoyib, uchburchak yoqa emas, endi aylana yoqa, cho'nchaklari bor, qo'llari ham uzungina, keng bo'lib turadi. O'sha uzunligini 1, 2, 3, 4 qarashdan sal uzunroq holatda. Mana qarang, kengligini, qorin aylanasini 1, 2, 3, 3 qarish qorin aylanasi. Mana buni qarang, bu брюки sini qarasangizchi, mana buni qarang, bu ulanishini. Джинсовка miz bahorda ham va yozda ham kiysanglar bo'ladi. Резинка cho'zilish ehtimoli bor. Xo'p, бедра tomoni 1, 2, 3 qarich son holatini o'lchaymiz. 1, 2 qarich soni ham, bo'yi uzunligi 1, 2, 3, 4, 5 qarich. 5 qarich uzunligida bemalol bo'yim 180 deysizmi? Bemalol xurpma olsangiz bo'ladi. Bo'yim kichkinaroq deysizmi? Muammo yo'q. Shuni kestirib olsangiz ham bo'ladi. Hurmatli mijozlar, shunaqa zo'r двойка ga ega bo'lmoqchimisiz? Qarang, aynan bizning do'konga kelib xarid qilishingiz mumkin. Sifatimizdan sifati ham вообще zo'r, tomoni cho'nchagi bor. Aylana резинка, kiyishga va yechishga удобный. Nima deysiz, qalinga kiradimi bu? Qalinga kirmaydi. Albatta, bahorda va yozda ham kiysangiz bo'ladi. Вообще zo'r. Lady Boss uz do'koniga hozir obuna bo'lib, bizning do'konga bir marta bo'lsa ham mehmonga kelib ketinglar. Ikkita viloyat bo'yicha xarid qilsangiz, man sizlarga zo'r скидка lar qilib beraman. Kelaverasizlar.